Өлүм бар го, өлүм. Силер качасыңар го анда. Качасыңар го. Айтып кой. Каяка качпасын, алдынан жолугат. Алдынан. Каяка качсаң, артыңа барып кармабайт. Артыңа барып жетип албайт. Алдыңан «Ассалам алейкум» деп чыгат. Каяка качасың? Өлүм бар го, өлүм. Силер качасыңар го анда. Качасыңар го. Айтып кой. Каяка качпасын, алдынан жолугат. Алдынан. Каяка качсаң, артыңа барып кармабайт. Артыңа барып жетип албайт. Алдыңан «Ассалам алейкум» деп чыгат. Каяка качасың? Unda uchtali kamerani o'rnatib qo'yibdi. O'zi встречный ga qarab turibdi u mashina. O'zi нарушение qilib turibdi. Assalomu alaykum. Bu kamera shu yerda turishiga разрешение ngiz bormi? Ko'rsating. Mana bor o ГАИ lerdan turmasa. Ha? ГАИ lerdan bor. Yo'q, ГАИ da emas, shu yerda turishga. Litsenziyasi bormi? Конечно, bor. Ko'rsating. Litsenziyani ko'rsating. Mana ГАИ dan bor o. Yo'q, ГАИ da emas, shu yerda siz turishingizga, mezonli turishingizga nesi bo'lishi kerakda. 50 ko'zaman. Siz buni mezonda qo'ygan emassiz, hozir bu yerga, shu yerga arendaga hukumatdan, mana meriyadan, municipaldan arendaga qog'ozingiz bo'lishi kerak birinchidan. To'g'rimi? Birinchidan. Yo'q, joningizda bo'lsa olib qo'yasiz hozir. Mezonda emas. Agar joningizda bo'lmasa, разрешение ngiz bo'lsa, buningizda litsenziyasi bo'lsa, uni qo'yishga mumkin emas. Mezon yo'l bermaydi. Ha? Olib kelish. Aka, olib qo'yasiz. Bo'lmasa bo'y qoladi. Mezonni hozir qo'lingizda hech qanday dokument yo'q, buni qo'yishga mumkin emasda. Тем более o'zingiz встречный qarab turasiz. Buni bo'pti, o'zingiz встречный qarab turasiz. Bu bir mezon buzuv. 091 06. Siz o'zingiz mezon buzib turasiz, to'g'rimi? Buni. Litsenziyani ko'rsating. Litsenziyani olib kelish. Litsenziyasi bor. Bo'lmasa Ha? bo'lmasa. Yo'q, bo'lmasa, mashinangiz dokumenti yo'q bo'lsa minolmaysiz, bilasizmi? Haydovchilik куболонgiz bo'lsa minolmaysiz, to'g'rimi? Ha, buni qantib qo'ydingiz buni? Siz qo'lingizda разрешение ngiz bo'lsa. Qo'lingizda разрешение yo'q hozir. Hozir bu mezonda emasda. To'g'rimi? Kim bunga misol uchun javob beradigan odam bormi? Buni Белогородок dan chiqib kelayotganda, To'xtag'uldan tushib kelayotganda, uchastka, militsiya uchastkadan o'tganda. Балам ушу баягынан төлөгөндөн бери ушу сколиоз оорусу менен.